Texnoshpazlar, bugungi videomiz juda ham muhim. Hammani hayotida muhim bo'lsa kerak, chunki biz mana shu videoni yasayotgan paytimizda olgan ma'lumotlarimiz dunyoni tushunishimizga katta hissa qo'shdi. Va ushbu videoning ma'nosini o'zimizga tushunib olishimiz uchun juda ham ko'p vaqt ketdi. Ssenariyni soddalashtirib, sizlarga tushunarli qilib yozib berishimiz uchun kunlab mana shunaqasiga boshimizni ushab, o'zimizni mavzuni oxirigacha tushunib, ssenariyni to'g'rilab bir necha marta boshdan yozib, mana shu videoni olishimizgacha ancha vaqt, kunlar ketdi. Va agarda siz ham mana shu videoni boshdan oxirigacha diqqat bilan ko'rsangiz, hayron qolasiz. Hattoki fizika bo'yicha o'qituvchilar ham balki hayron qolishi mumkin. Chunki biz bu yerda ochib beradigan ma'lumotimiz atigi 12 yil oldin isbotlangan va 12 yil mobaynida ham odamlar jayoncha chuqur tushunmagan bu narsani. Shuning uchun yana bir marta qaytaraman. Videoni boshdan oxirgacha ko'rish juda ham muhim va agarda nimadir tushunmagan bo'lsangiz, uni shunchaki boshdan bitta ko'rsangiz, sal-pal tushunmagan narsalar yanada ham tushunarliroq bo'lib ketadi. Va albatta, ana o'shandan keyin videoni ostida izohlaringizni va video haqida fikringizni va miyangizda nimadir chiq qilib o'zgarib qoldimi? Mana shu haqida izohlaringizni kutamiz. Siz bu videoga odam rostdan ham loydan qilinganmi degan savolga javob olish uchun kirgansiz va mana shu mavzuga javob ochib berish uchun biz kvant miqyosida gaplashamiz bugun. Va nafaqat odam va loy tarkibi bir xilmi degan savolga, hattoki nega bizning tanamiz tuproq changidek kul bo'lib sochilib ketmaydi? Nega bizning tanamizning 99% energiyadan tashkil topgan, materiyadan emas? Xudo zarrachalari nima o'zi? Dunyoni bir chekkasida 10 minglab olimlar yig'ilib bizga nimani isbotlamoqchi? Dunyo qanday yaralganini va qanday tugashini qanday qilib bilish mumkin? Biz o'zi qaysi dunyoda yashayapmiz va multi olamlar yoki bizni dunyomizga parallel olamlar mavjudmi? Mana shu savollarga bugun javobni olamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Dunyodagi barcha narsa katta portlashdan keyin paydo bo'lgan degan nazariya bor. Shu bilan birgalikda eng yaxshi onlayn bank TBC ham. TBC katta portlash davridan beri paydo bo'lgan eng yaxshi onlayn bank. Havola video ostida. Cho'zib o'tirmayman, boshdan boshlab odam va loy mavzusiga javob bersam. Odam va loy kimyoviy jihatdan har xil elementlardan tashkil topgan. Masalan, odam tanasi asosan uglerod, kislorod, vodorod, azot kabi elementlardan iborat. Loy esa odatda kremniy, alyuminiy va kislorod kabi elementlarni o'z ichiga oladi. Lekin hamma elementlar protonlar, neytronlar va elektronlardan tashkil topgan. Proton va neytronlar esa kvarklardan tashkil topgan bo'lib, kvarklar gluonlar yordamida bir-biriga bog'langan. Lekin mana shu elementlar har xil bo'lsa ham, ularning hammasi atomlardan iborat, ya'ni neytron, proton va elektronlardan. Va bizning odamlarning va loyning tarkibi atom darajasida shunchaki har xilchasiga qurilgan. Ya'ni tasavvur qiling, sizda Lego konstruktorlaringiz bor, ya'ni unaqa kubiklaringiz bor. Bir xil kubiklar loy uchun ham, odam uchun ham bir xil kubiklar shunchaki har xil instruksiya bo'yicha qurilgan. Va shu deb loyni elementlari bitta instruksiya qurilgani uchun loyni elementlarga aylanib ketgan va odamning atomlari ham boshqa instruksiya qurilgani uchun odamning elementlariga aylanib ketgan. Lekin agarda mana shunaqa imkon bo'lganda edi, bizni atomlarimizni boshdan sochib tashab, loy instruksiyasi bilan yasasangiz, loyni elementlar chiqib keladi. Loy bilan ham xuddi shunday, uni elementlarini sochib tashab, odamni instruksiyasi bilan yasasangiz, odamni elementlar chiqib keladi. Va aytib o'tish kerakki, mana bu rubashka, mana bu soat, siz mani hozir ko'rib turgan ekraningiz va ushlab turgan telefoningiz yoki kompyuteringiz hammamiz bir xil narsalardan qilinganmiz. Va shunchaki hamma mana shu atrofimizdagi narsalarning atomlarga har xil instruksiya berilgan edi. Lekin mana shu narsalarning hammasining tarkibi
proton, neutron, elektronlar. Va agarda siz mana shu paytda proton, neutron va elektronlarni eng kichkina modda deb o'ylayotgan bo'lsangiz, ya'ni zanjirdagi eng kichkina bir qism deb o'ylayotgan bo'lsangiz, adashasiz. Mana qaranglar, odamni hujayrasi bor, hujayradan keyin molekulalar keladi, uni ichiga kirsangiz atomlar keladi va atomlar neutron, proton va elektronlardan hamda yadrodan tashkil topgan, to'g'rimi? Va agarda mana shu protonlarni ichiga kirsangiz, u yerda kvarklar mavjud. Va mana shu 3 ta kvarkni, ya'ni protonning ichida 3 ta kvark bo'ladi, uni bog'lab turadigan narsa gluon deb ataladi. Va mana shu yerda yana odam va loyga qaytib kelamiz, ularning elementlari turli xil bo'lsa ham, ularni tashkil qiladigan kvarklar va gluonlar bir xil. Ushbu zarrachalar va ularning mana shu bog'lanishlari elementning xususiyatlari qanday bo'lishini shakllantiradi va hal qiladi. Bu degani ularning mana shu bog'lanishlari odamning va loyning xususiyatlarini har xil qilib ko'rsatib beradi. Ya'ni mana shu bog'lanishlar loy mamnax ko'rinishda bo'ladi, odam mamnax ko'rinishda bo'ladi deb hal qiladi. Va biz mana shu narsani qayerdan bilamiz? Butun koinotning ichidagi mana shu kvarklar, bog'lanishlar qanday xususiyatga ega bo'lishiga javob beradigan narsa va aniqlashtirib beradigan narsa standart model deyiladi. Mana masalan istalgan programmani kodi bor-ku, 1 va 0 lardan iborat. Standart model esa bu koinotning kodi va barcha mavjud narsaning kodi. Standart modeldagi zarrachalar 2 turga bo'linadi: fermionlar va bozonlar. Fermionlar moddaning qurilish bloklari, ya'ni g'ishlari deb atasak bo'ladi. Kvarklar va leptonlarni ham u o'z ichiga oladi. Ya'ni mana shu zarrachalar va kvarklar, o'shani har bir proton ichida 3 ta kvark bor dedim-ku, bu g'ishlar, ya'ni qurilish uchun material. Masalan, o'sha 3 ta kvarkni bog'lab turadigan gluonlar bor-ku, ular mana shu bozonlarga kiradi va ular quruvchi sifatida qabul qilinadi. Mana shu gluonlar quruvchi sifatida haligi zarrachalarni, material zarrachalarni qanaqa qurilishiga javob beradi. Masalan, gluonlar kuchli yadroviy kuchni, fotonlar elektromagnit kuchni, W va Z bozonlar esa kuchsiz yadroviy kuchni tashiydi. Ya'ni mana shu standart modelni ichida butun koinotni, atrofimizdagi hamma narsalarni tashkil qiladigan narsalar, materiallar, ya'ni g'ishlar kiradi. Ular mana shu fermionlar deb ataladi va chap tarafda joylashgan. Ularning ichiga kvarklar va leptonlar kiradi. Ammo bitta narsa borki, yaqinda ochilgan narsa. U narsasiz mana shu standart model umuman to'liqmas va hech qanday ma'noga ega bo'lmaydi. Biz sizlar bilan hozir Higgs bozoni haqida gaplashyapmiz. U haqida eshitgan bo'lsangiz kerak, rus tilida u bozon Higgs deb ataladi va u siz aytgandek mana shu standart model hech qanday ma'noga ega emas va uni 2012-yilda Adron Collider orqali qilib rasmga olib qo'yishgan. Ya'ni uni mavjud ekanligini va mana shu Higgs bozonning va Higgs maydonning nazariyasini isbotlashgan shu orqali. Nega u siz hech nima hech qanday ma'noga emas? Hozir tushuntirib beraman. Va aynan mana shu zarrachani jurnalistlar xudo zarrachasi deb atab qo'yishgan. Lekin olimlarning o'zi bu nomlanishni juda ham yoqtirishmaydi. Nega unaqa bo'lgan deb so'rasangiz, chunki mana shu Higgs bozoni haqida bitta jurnalist kitob yozganda, u uni birinchi bo'lib goddamn particle deb aytib qo'ygan. Lekin mana shu kitobni chiqargan redaksiyaga bu nom yoqmagan va ular marketing yaxshiroq ketishi uchun god particle deb uni nomlab qo'yishgan va shu deb xudo zarrachasi bo'lib nomlanish qolib ketgan. Lekin nega u shunaqa deb atalgan va nega u siz butun standart model hech qanday ma'noga emas? Gap shundaki, Higgs bozoni barcha boshqa narsalarga massa berib turadi. Endi mana shu mavzuga qiziqroq fakt bilan kirib kelaman. Higgs bozoni qanday muhim narsa ekanligini tushunib olishingiz uchun odamning tanasini olaylik. Bizning tanamiz hujayralardan iborat. Hujayralar molekulalardan iborat. Molekulalar atomlardan iborat. Atomlar elektron va yadrodan iborat. Yadro esa protonlar va neytronlardan iborat va protonlar va neytronlar undan ham ichkariga kirib ketsak kvarklardan iborat dedim. Va mana shu kvarklarni gluonlar bog'lab turadi, to'g'rimi? Va endi miya portlashga tayyorlaning. Tanamiz massasining atigi 1% zarrachalar, ya'ni materiyadan tashkil topgan. Qolgan 99% massamiz esa kvarklar va gluonlar o'rtasidagi mana shu o'zaro kuchli ta'sir energiyasidan kelib chiqadi. Ya'ni tushunvasizmi, mana men masalan 85 kiloman. Mani tanamni ichida faqatgina 850 gram materiya. Qolgan 84 15 kg esa toza energiya. Mana masalan, mana bu 5 kilolik go'sht. Uning faqatgina 50 grami jismoniy materiya, qolgan
to'g'ri 95 kilogrammi esa energiya. Yoki masalan mana bu olma, uning faqatgina 1% bu jismoniy materiya, 99% energiya. Yoki masalan farizning 10 kilolik kallasi, uning faqatgina 100 grammi zarracha, ya'ni jismoniy materiya va qolgan 99 kilogrammi esa energiya. Ya'ni Einstein bobomiz aytganlardek E teng MC kvadrat, ya'ni energiya massaga teng. Ha, yorug'lik tezligiga ko'paytirilgan, lekin asosiy ma'nosi energiya massaga teng. Ya'ni bu bilan Einstein nima demoqchi edi? Energiya ham og'irlikka ega. Energiya bu ko'rinmaydigan va ushlab bo'lmaydigan narsa. Lekin aynan mana shu energiya bizni tanamiz sochilib ketmasligiga, chang bo'lib ketmasligiga, uchib ketmasligiga javob beradi. Chunki tasavvur qilinglar, agarda bizni ichimizdagi zarrachalarda va energiyada massa bo'lmaganda edi, biz shunchaki mana shirilgan shariklar bor-ku, shariklarnimda ushlab tursangiz, qanaqadir og'irlik berib tursangiz, tepasidan ular ushlanib turadi. Agarda ularni qo'yib yuborsangiz, ular uchib ketishadi. Va mana shu shariklarni birga ushlab turadigan narsa bu kvarklar va gluonlarni birga yopishtirib turadigan energiya. Endi xulosa qilib olaylik. Mana men 85 kilogramman, mening 850 grammim zarrachalardan iborat, qolgan 99% massam energiyadan iborat. Va mana shu 850 gram zarrachalarimga, materiyamga Higgs maydoni, Higgs bozoni yordamida og'irlikni berib turadi. Bu qanaqa ishlashini tushunmayotgan bo'lsangiz, xavotir olmang. Hammamiz birgamiz. Lekin biz bu mavzuni sal-pal o'rgandik, shuning uchun baribir tushuntirib bergan harakat qilamiz. Ushbu mavzuni tushunib olish uchun biroz tarixga qaytamiz. 1993 yilda Britaniya fan vaziri fiziklardan mana shu Higgs bozoni va maydoni kabi narsalarni oddiyroq qilib tushuntirib bergan odamga sovrin beraman deb aytgan. G'olibga eng zo'r shampanskiy beramiz deb aytishgan. Endi mana shu shampanskiyni olib ketgan odamni tushuntirib berishni sizga talqin qilib beraman. Faraz qilaylik, bitta xonada juda ham ko'plab odamlar yig'ilib bo'lgan. Pati bo'lyapti, o'tirish bo'lyapti. Va butun mana shu xona, ya'ni odamlar bilan to'lib turgan xona bu Higgs maydoni. Higgs maydoni butun koinotda tarqalgan. Biz ham hozir Higgs maydonidamiz. Davom etamiz. Endi tasavvur qilaylik. Agarda mana shu xonaga hech kim tanimaydigan bitta odam kirsa va xonaning boshqa chekkasiga yetib boraman desa, unga hech kim xalaqit qilmaydi, uni hech kim to'xtatmaydi, unga hech kim gapirmaydi va u xonaning oxiriga juda ham tez yetib boradi. Va mana shu hech kim tanimaydigan odam bu masalan foton, ya'ni hech qanday massaga ega bo'lmagan zarracha. Unga mana shu Higgs maydoni hech qanday ta'sir qilmaydi va u bemalol xonani oxirigacha yetib boraveradi. Hech qanday og'irlikka duch kelmaydi. Endi tasavvur qilaylik, mana shu xonaga Teacher Azam kirib qoldi. Teacher Azamni ko'rgan odamlar albatta unga gaplashishni boshlashadi, rasmga tushishni boshlashadi va Azam xonaning oxiriga yetib borishi juda ham sekinlashib ketadi, juda ham qiyinlashib ketadi. Ushbu holatda Teacher Azam Higgs maydoni bilan o'zaro ta'sirga kirib, qandaydir vaznga ega bo'ldi va qimirlashi sekinlashib ketdi. Tushunib bo'lganingizdek, Higgs maydoni ba'zi zarrachalar bilan ta'sirlashadi va ularga og'irlik beradi, ba'zi zarrachalar bilan esa ta'sirlashmaydi va ularga og'irlik bermaydi. Ushbu misolda Teacher Azamni kvark deb olsak bo'ladi va mana shu kvark Higgs maydoni bo'yicha yurayotganda xuddi qandaydir yopishqoq sirop ichida yurganday og'irlikka ega bo'lishni boshlaydi. Ya'ni massaga ega bo'lishni boshlaydi. Xo'p, endi mana Higgs maydoni nima ekanligini tushunib oldik, to'g'rimi? Hamma yoqda hozir Higgs maydoni bor. Lekin videoni boshida Higgs bozoni mana shu massani beradi deb aytdik. Bo'lmasan Higgs maydoni bilan Higgs bozoni nima farqi bor? Higgs bozon nima u o'zi? Endi yana mana shu partiya bo'yotgan xonaga qaytamiz. Tasavvur qiling, bir payt kunduzi eshikni ochib, Teacher Azamni IELTS yo'q ekan deb mishmishni tarqatib yubordi. Va ana shu payt xonani ichida bir burchakda, boshqa burchakda odamlar mana shu mishmishlarga berilishni boshlashadi va boshqa odamlar ham voy nima bo'yapti deb ularga tortilishni boshlaydi. Bu to'lqin shaklida eshikni boshidan xonani oxirigacha sekin-sekin to'lqin bo'lib mana shu mishmish yetib boradi. Bu misolda mana shu mishmishni bozon Higgs deb tasavvur qilsak bo'ladi. U ko'rinmaydi, ammo odamlarni bir joyga to'planishga majbur qiladi. Va shu bilan birgalikda mana shu xonadan o'tayotgan odamlarga xonani oxirgacha yetishiga to'sqinlik qiladi va massa berishni boshlaydi. Shu yerda aytib o'tish kerak, katta zarrachalar Higgs maydoni bilan ta'sirga kirishmaydi. Ya'ni men mana shu katta odam ko'rinishida, katta bir zarra ko'rinishida Higgs maydoni bilan kirishmayman. Meni atomlarimni ichidagi
kvarklar kirishadi. Ya'ni proton neytronlarimni ichidagi kvarklar o'zaro ta'sirga kirishadi. Va shu deb men changga aylanib ketmayman. Ya'ni katta narsalarning massasi Higgs maydoni orqali to'g'ridan-to'g'ri emas, balki ularni tashkil etuvchi zarrachalar, ya'ni kvarklar va gluonlar orqali ta'sirlanadi. Ushbu zarrachalar Higgs maydoni bilan ta'sirlashib, massa oladi va natijada odamning umumiy massasi ularni tashkil etuvchi zarrachalarning massasidan iborat bo'lib qoladi. Va yana bitta narsani aytib o'tish kerakki, zarrachalar mana shu Higgs maydonidan qancha ko'p o'tsa va Higgs maydoni bilan qancha ko'p ta'sirlashsa, u shuncha ko'p massa oladi. Lekin Higgs bozonini tabiatda uchratishimiz juda ham qiyin, chunki u tabiatda mana shuncha sekund yashaydi. Sig'vatdimi? Mana shuncha sekund. Bu ko'rib turganingizda juda ham kichik son va uni tutib olish uchun, ya'ni mana shu vaqt mobaynida uni chiq-chiq qilib rasmga olish uchun katta adron kollayderi kerak. Va ha, katta adron kollayderi rostdan ham juda ham katta. U 27 kilometrga cho'zilgan. Aniqroq qilib aytsak, u Fransiya va Shveytsariya chegarasini yer tagida 100 metr chuqurlikda 27 kilometr maydonda joylashgan. Va bilgan bo'lsangiz, u aylana ko'rinishda bo'ladi, chunki ana shu adron kollayderning ichida zarrachalarni tezlashtirib bir-biri bilan urushtirishadi. Do qilib uriladi. Unga hozircha 13 milliard dollardan ko'proq pul sarflangan va uni qanday ishlashni va nega u biz uchun kerak ekanligini hozir ko'rib chiqamiz. Nega shuncha pul ishlatishadi? Nega kerak u? Uning ishlashi quyidagi. Dastlab balondagi vodorod atomlari ma'lum porsiyalar yoki paketlar shaklida chiziqli tezlatgich boshlang'ich kamerasi Linac 2 ga kiradi. Bu yerda elektr maydoni yordamida ulardan elektronlar ajratib olinadi. Natijada faqat vodorod yadrolari qoladi. Bu yadrolar protonlardir. Ular ijobiy zaryadga ega. Ya'ni vodorodni protonlarni elektrondan ajratib chiqarib olishadi. Ularning ijobiy zaryadligi mana shu ishni amalga oshirishning kalitidir. Ikki ijobiy zaryadli zarracha bir-birini itaradi, to'g'rimi? Va xuddi shunday tarzda ikki manfiy zaryadli zarracha ham bir-birini itarib yuboradi. Bu bizga elektromagnit maydonlar yordamida protonlarni harakatga keltirishga imkon beradi. Endi mana Big Bangdan, ya'ni katta portlashdan keyingi to'qnashuvni eslatadigan sayohatni boshlash mumkin. Ya'ni mana shu adron kollayderda mini Big Banglar hosil bo'ladi va shundan keyin nimalar paydo bo'lishini olimlar ko'radi. Mana shu uchun kerak o'z adron kollayder. Demak, ushbu dastlabki tezlatish jarayonida Linac 2 katta raketaning birinchi bosqichi sifatida ishlaydi. Protonlar Linac 2 ni tark etganda, ular yorug'lik tezligining 3dan 1 qismida harakatlanishni boshlaydi. Va mana shu Linac 2 dan chiqqan protonlar proton sinxrotronga yuboriladi. Bu yerda ular yanada yuqoriroq energiyaga ega bo'lishni boshlaydi. Va mana shu proton sinxrotrondan chiqqan protonlar keyin super proton sinxrotronga yuboriladi. Va mana shu super proton sinxrotron o'z ichidagi protonlarini 27 kilometrlik katta adron kollayderga yuborish uchun kerakli bo'lgan energiya bilan ta'minlaydi. Tasavvur qilishingiz uchun Toshkentdagi kichik halqa yo'li, ya'ni Malaya Kaltsevaya o'zi 20 km, adron kollayder esa 27 km. Va soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, xullas mana shu protonlar kichkina uzukdamda tezlashadi, undan keyin kattaroq uzukka o'tadi, undan yana ham tezlashadi, keyin katta adron kollayderga mana shu 27 km uzukni ichiga super tezlikda yuboriladi. 27 km adron kollayderni ichida protonlar 99.99999997% yorug'lik tezligida yurishni boshlashadi. Tasavvur qilishingiz uchun, agarda biz mana shu tezlashtirilgan protonni va yorug'likni bir paytni o'zida oyga yo'naltirsak, yorug'lik faqatgina 90 cm farq bilan g'olib bo'lib chiqadi. Ya'ni yorug'lik oyga birinchi bo'lib yetib borsa-da, uning va protonning orasidagi masofa atigi 90 cm tashkil qilib qolgan bo'lar edi. Xullas mana shu 27 kilometrlik turbani ichida magnitlar bor va ba'zi magnitlar mana shu protonlarni ichida yurayotgan protonlarni tezlashtirish uchun xizmat qiladi. Qolgan magnitlar esa mana shu uchayotgan protonlar sochilib ketmasligi uchun ularni mundoq o'q sifatida ushlab turishga xizmat qiladi. U yerda birinchi proton bandlari, ya'ni protonlarni yig'ini soat yo'nalishi bo'ylab yuradi. Ikkinchi qismi esa, ya'ni
protonlarning boshqa bandi esa soat harakatiga qarshi yurishni boshlaydi. Keyin ular bitta nuqtada uchrashadi va uriladi. Olimlar esa mana shu to'qnashuvlar yordamida ular urilganda kichik portlash bo'ladi-ku, Big Bangga kichik versiyasi. Mana shu portlashning ichida ajralib chiqadigan elementlardan bozon Higgsini qidirishadi. Gap shundaki, ikkita proton bir-biriga urilsa, ulardan xuddi shunday protonlar ajralib chiqmaydi. Boshqa narsalar ajralib chiqadi va ularni orasida mana shu Higgs bozonini qidirishadi. Osonroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, Toplis kanalida mana shu misolni ko'rganmiz. Tasavvur qilinglar, ikkita tarvuz katta tezlikda bir-biriga urilyapti. Shundan keyin ulardan tarvuzni qismchalari emas, boshqa har xil mevalar ajralib chiqadi. Ya'ni ikkita tarvuz urildi, ulardan har xil mevalar ajralib chiqyapti mana shu portlashni mobaynida va mana shu mevalarning orasida olimlar Higgs bozonini qidirishadi. Siz buni ilojisi yo'q deb o'ylashingiz mumkin, ammo kvant fizikasida bu bor narsa va masalan ikkita 10 kiloli tarvuz bir-biriga urilsa, ulardan ajralib chiqadigan mevalarning umumiy yig'indisi ham 10 kilogramga teng bo'ladi. Endi mana shu bozon Higgsni topish uchun olimlarda mana shu 27 kilometrlik trubani 4 joyida detektorlari mavjud. Ya'ni katta fotoapparatlar, u siz o'ylagan mana bu bizani olayotgan fotoapparat emas, katta uskunalar u. Demak, 4 detektorlar haqida aytib beraman. Masalan, Atlas eng katta detektor bo'lib, u keng ko'lamli tajribalar o'tkazishga javob beradi. Higgs bozonini va yangi fizik hodisalarni ham o'rganish uchun u ishlatilinadi. Ikkinchi detektor CMS. U Atlasga o'xshash, lekin Higgs bozonini va boshqa yangi zarrachalarni izlash uchun ishlatilinadi. Uchinchi detektor LHCb. Asosan kvarklar va antikvarklarning xususiyatlarini o'rganish uchun mo'ljallangan va materiya va antimateriya muvozanatini tushunishga yordam beradi. To'rtinchisi esa ELIS, ya'ni Alisa. Yadro fizikasi va kvark gluon plazmasini o'rganish uchun mo'ljallangan. U Big Bang, ya'ni katta portlashdan keyingi dastlabki lahzalarni qaytarish orqali materiyaning kelib chiqishini o'rganadi. Ya'ni aynan Alisa detektori yordamida olimlar mana shu Big Bangdan keyin nima hosil bo'lganini o'rgangani harakat qilishadi. Mana shu detektorlar zarrachalarning fazodagi pozitsiyasi, energiya, impuls, massa va zaryadni o'lchashadi. Bunday to'qnashuvlar sekundiga millionlab sodir bo'ladi. Detektorlar soniyasiga millionlab to'qnashuvlar haqida ma'lumot yig'adi va yillik 25 petabayt ma'lumotni ishlab chiqarishadi, ya'ni 25 petabayt joyni olishadi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, sekundiga taxminan 600 millionta to'qnashuvlar bo'ladi va har bir to'qnashuvdan keyin har xil tarafga mana shu zarrachalar uchadi va shularni hammasi haqida detektorlar ma'lumot yig'ishni boshlaydi va mana shu ma'lumotlarni hajmi yiliga 25 petabaytni taxminan tashkil qiladi. Solishtirishingiz uchun Technoplov'ning YouTube'ga chiqaradigan 4K videosi o'rtacha 25 daqiqadan ortib boradi yoki 25 daqiqa bo'ladi. Va agarda biz videolar sonini 25 petabaytgacha yetkazmoqchi bo'lsak, 5.5-6 millionta mana shunaqa 4Kli 25 minutlik videoni chiqarishimizga to'g'ri keladi. Mayli, chalg'imaymiz. Xullas, olimlarning mana shu katta adron kollayderi, KAK deb aytaman. KAK deb aytiladi, katta adron kollayderi. U orqali ular Higgs bozonining massasi va o'zini topish bilan band, to'g'rimi? Va uning massasi juda ham muhim. Bu nega kerak deb so'rayotgan bo'lsangiz, u juda muhim, chunki uning massasini aniqlagandan keyin olimlar bizning fizik qonunlar va o'zi kelib chiqishimizni multiolamlar bormi yoki simmetrik olam bormi, mana shu narsalarni tushunib olishi mumkin. Bu qanaqasiga? Masalan, aytaylik, agar Higgs bozonining massasi 115 giga elektronvolt bo'lsa, yoki undan past bo'lsa, bu supersimetriya nazariyasining to'g'ri ekanligini ko'rsatishi mumkin. Bu nazariya oddiy simetriya, ya'ni chap va o'ng simetriyasidan farqli ravishda materiya va kuchlar o'rtasidagi simetriyani nazarda tutadi. Nega bunaqa? Bu sal murakkab mavzu. Mana tasavvur qilinglar. Agarda supersimetriya dunyosi mavjud bo'lsa, demak, mana shu standart modelimizda hamma zarrachalarda o'zining simetriya ko'rinishidagi qarindoshi bo'lish kerak. Masalan, fotonda fotino, kvarkda skvark, Higgs bozonida Higgsino va bularning hammasi minus ko'rinishda. Agarda mana bizning dunyomizda standart modelda barcha elementlar mana shu ko'rsatilgan narsalar plus ko'rinishda bo'lsa, supersimetriya dunyosida ular minus ko'rinishda va ular qo'shilganda 0 berish kerak, to'g'rimi? Va shu deb Higgs bozonining massasi ham kamroq bo'lsa, demak, supersimetriya mavjud, chunki hamma narsa 0 ga intiladi, demak Higgs bozonining massasi ham ko'proq 0 ga intiladi va
yengilroq bo'lishi kerak. Va agarda mana shu nazariya to'g'ri bo'lsa, ya'ni Higgs bozoni yengilroq bo'lsa, demak supersimetriya dunyosi mavjud. Ya'ni bizning dunyomizga butunlay teskari dunyo. Lekin agarda bozon Higgsaning massasi 140 giga elektroni volt bo'lganda edi, ya'ni 140 GeV bo'lganda edi. Bu multiolamlar nazariyasiga bizani itarib qo'ygan bo'lar edi. Ya'ni osonroq qilib tushuntirishim uchun tog' va to'pni tasavvur qilinglar, uni cho'qqisidagi to'pni tasavvur qilinglar. Agarda bozon Higgsaning massasi 115 GeV chiqqanda, mana shu tog' yassi va semizroq bo'lgan bo'lar edi va sharik, ya'ni to'p uni ustida do hech qayerga yurmasdan turgan bo'lar edi. Bu degani bizni olamimizni stabilroq degani. Ammo agarda bozon Higgsaning massasi 140 GeV bo'lganda edi, mana shu tog' mundo uzunchoq va qirrali bo'lib qolgan bo'lar edi. Undoq bo'lib qolgan bo'lar edi va to'p uni tepasida joylashgan bo'lar edi va bu degani to'p masalan istalgan paytda chapga yoki o'ngga ketib qolishi mumkin va bu to'pning stabil bo'lmagan holati, to'g'rimi? Ya'ni istalgan paytda chapga yoki o'ngga ketib qolishi mumkin. Stabil bo'lmagan degani, demak bizni olamimiz ham, ya'ni bizning vselennayamiz ham stabil emas va yonimizda yana mana shunaqa tog'lar paydo bor bo'lishi mumkin va ular multiolamlar va to'p mana shu multiolamlarga o'tib ketishi mumkin. Shunaqa juda ham qiyin, o'zim ham oxirigacha tushunmagan nazariya. Demak, Higgs bozoni mana shunaqa super katta savolni hal qilib berishi mumkin bo'lgan narsa. Lekin qaysi nazariya to'g'ri ekanligini nima hal qiladi? Biz o'zi qaysi dunyoda yashaymiz? Mana shunday savollarga javob 2012-yil 4-iyulda topildi. Olimlar tomonidan Higgs bozonining ochilishi va uning massasi e'lon qilinishi kerak bo'lgan. Va o'sha kuni ana shu narsa e'lon qilinishi bo'lgan xonada fiziklar ertadan boshlab to'planishni boshlashgan, uxlashgan, o'sha yerda kutishgan, navbat bo'lib ketgan. Odamlar nima ekan, nima bo'larkin deb yig'ilib ketgan. Juda ham katta ajrataj bo'lgan. Konferensiya boshlangan paytda olimlar juda ham ko'p grafiklarni ko'rsatishgan, har xil narsalarni gapirishgan shu mavzuga yaqinroq kelish uchun. Lekin eng asosiy grafiklar mana bular bo'lgan. Bu grafiklar nimani anglatar edi? Ushbu grafiklarda X o'qi bo'yicha energiya bo'lgan, Y o'qi bo'yicha hodisalar soni bo'lgan va ularning hammasi bitta narsani ko'rsatgan. Higgs bozonining massasi 125 GeV ekanligini ko'rsatib turganlar. Olimlarning xato qilish ehtimoli 0.000285% ga teng bo'lgan, ya'ni 1 milliondan 3.5. Higgs bozoni massasi e'lon qilingan paytda zalda ko'zlarida yosh bilan Peter Higgs ham o'tirgandi. Sababi tushunarli. Uning 50 yil oldin yaratgan nazariyasi, ya'ni Higgs maydoni va Higgs bozoni nazariyasi uning ko'z o'ngida o'z isbotini topib turibdi. Ya'ni yashab turgan paytida uning nazariyasi o'z isbotini topgan. Bir yil o'tib esa u Nobel mukofotiga loyiq ko'rildi. Higgs bozonining mavjudligi va massasi standart modelning muhim elementlarini tasdiqladi. Xuddi shunday u ko'p koinot nazariyasini, ya'ni multiolamlar nazariyasini ham inkor qilmaydi. Faqat bu uchun ko'proq dalillar kerak bo'ladi. Ya'ni olimlar o'sha kuni bozon Higgs massasi 125 GeV deyilgan kuni yanda ham ko'proq savollarga ega bo'lishdi. Chunki 115 GeV emas, ya'ni supersimetriya ham emas, multiolamlar ham emas o'rtasida paydo bo'lib qoldi uning massasi. Va shu payt olimlar bekorga mana shunaqa navbat turishmagan shu javobni olish uchun, ko'rib turibsizlar. Ular o'ylashganki, hozir mana qanaqadir juda ham muhim javobni olamiz, juda ham ko'p savollarga javob paydo bo'ladi deb o'ylashgan. Lekin endigini mana shu javoblarga yaqinlashamiz deyishganda yanda ham ko'proq savollar paydo bo'lib ketdi. Katta Adron kollayderi hozirda ta'mirdan chiqib, ya'ni u remont bo'lgan, ta'mirdan chiqib, yangi to'qnashuvlarni o'tkazmoqda. Iqtisodiy jihatdan unga sarflanayotgan pullar isrofgarchilikdek tuyulishi mumkin. Lekin u yerda tajriba o'tkazilayotgan 10 mingdan ortiq olimlar uchun kollayder bebaho. Ular uchun bu hamma narsa. Hayotlari mazmuni va yillab sarflagan umrlari. Lekin afsuski, ushbu olimlarning orasida Peter Higgs endi bo'lmaydi, chunki 2024-yilda 8-aprel kuni Edinburgda Peter Higgs olamdan o'tgan. Endi uning izdoshlari biz odamlar aslida kim ekanligimiz, koinotda hammasi qanday boshlangan va qanday tugaydi degan savollarga javob izlashda davom etishadi. Kelajakda ularning kashfiyotlari deb sayyoramizni turli xil tashqi xavflardan himoya qilish yo'lini topamiz balki. Chunki agarda Higgs bozonining kuchini
qanday ishlatishni bilib olsak, u hamma narsaga massa berib turadi-ku. Biz masalan bizga uchib keladigan asteroidning massasini chochib yuborishimiz mumkin. Yoki masalan u orqali bu yomon yangilik har xil qurollar qurilishi mumkin. Sochib tashlaydigan hamma narsani. Tasavvur qiling, Higgs bozonini ishlatib, istalgan narsani to'ringizda turgan odamni shunda barcha zarrachalarning massasini yo'qotib, uni changga aylantirib yuborasiz. Siz o'smirmisiz, maktabda o'qiysizmi, studentmisiz, ota yoki onamisiz yoki nevaralaringiz bormi? Siz ushbu videoni ko'rib, bilim olishga yoki farzandlaringizga bilim berishga harakat qilgan bo'lsangiz, mana shu video orqali, demak, biz qaysidir ma'noda o'z maqsadimizga yetganmiz. Chunki biz bugungi videoni internetdagi ma'lumotlar va mana shu tadqiqotlarni ustida ishlaydigan odamlarni gaplarini o'rganib, bergan ma'lumotlarni o'rganib, ushbu videoni yasagani rossa mehnat qilib harakat qildik. Asosiy maqsad odamlar ilm bizga nima berayotganini va u orqali biz nimalarga yetib borayotganimizni tushunishi. Bizni ushbu mehnatimizda qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, shunchaki kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, uni do'stlaringizga yuborib qo'yib, video haqida to'liq bir fikringizni video ostida izohlarda bildirib ketsangiz, minnatdor bo'lamiz va bu bizga qandaydir motivatsiya bo'ladi. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Не-не, вот смотри. Смотри, типа... смотри. По внешней части вот не изнутри, а вот отсюда вот это. Этот Нова стоит, и ты два шага сделай вперед. Иди, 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 иди. Стой, назад, назад, назад. Нет, ты залез, нет, залез. Ва, біз мана шу нарсаны қайырдан біламызы. Ва, біз мана шу нарсаны қайырдан біламызы. Бутун... Фаризы башы. Фаризы башы не чекелау болышын? Кәлі не чекелау дейм? Не. А тут за кадр все равно. Монтажер. Монтагер. Техноплов. Монтагер. В конце вот, когда будем... А, очень-то. Иброхам Юсуф. Мансурич Джере. Мансурич Джере. Иброхам бренч учерат кемды мамин дагады. Но озгынге не болейды. Оз качат сухиян бору отту. Он на хоп кетту. Маан, сэ семырп кеттым, кайтанге. Mushaklarimni berib yuborganman bunga.